Demak, boshlaydik. Assalomu alaykum yana bir bor. Keyingi qo'shilgan insonlarga hammanglarga xayrli tong. Yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Hozirgi kunda ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, hamma ozdiruvchi kofelar haqida gapirib yotibdi. Kofe ozdiradi deb. Aslida ozmoqchi bo'lgan insonlarda ko'pchiligi tushunmaydiki, kortizol gormoni baland bo'ladigan bo'lsa, ularga umuman o'zi kofe mumkin emas-da. Masalan, chunki kofe ham kortizol miqdorini oshirishiga sababchi bo'ladi. Kofeni o'zini ichib olib, to'g'ri tetiklashtirish mumkin. Qaysidir ma'noda yog'ni eritish xususiyatlari bor uni ham. Endi kofe haqida gap ketganda, agarda siz masalan men slivkaligini ichaman, shakarliligini ichaman desangiz, demak sizga kofeni o'zi emasda, o'sha kofeni ichidagi qaymog'i, slivkasi yoki shakar yoqayotgan bo'lishi mumkin. Aslida kofening foydasi haqida gap ketgan paytda faqatgina qora achchig'i haqida gap ketadi. Aynan o'sha qora achchig'i mana shunaqangi detoks ozdirishga yordam beradi. No. Bilasizlar, mana ozmoqchi bo'lgan homilador ayollar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa emizikli ayollar bo'lishi mumkin. Kortizol yuqori bo'lgan insonlar bo'lishi mumkin. Yuqori davleniya bilan yuradigan insonlar bor. Biz ularga kofe tavsiya qila olmaymiz. Bu yerda shunaqangi narsa borki, не то что alternativa, asosiy mana shunaqangi mahsulot. Bu juda ham yaxshi narsaki, qaysi ma'noda ichini ochib ko'rgansalar, mendan oldin buni ichida qizil hamda oq paketchali 15 ta 15 tadan shunaqa produkt turadi. Bu birinchi o'rinda birinchi naqasi bor, ichidagisi paketchasi, buni ichida mana shu odamni vaznini kamaytirishga yordam beradigan kassiya bilan do'lana o'simligi bor buni ichida. Bu ko'proq mana shu yuqori vaznga ega bo'lgan insonlar, ozmoqchi bo'lgan insonlarga juda ham qo'l keladi. Ichimizda kimlar ozmoqchi degan savol bor o'zi. Mana qaraydigan bo'lsangiz, suyak bo'g'im yemirilgan insonlarga ham doktorlar nima deydi? Ozishingiz kerak deydi, to'g'rimi? Davleniyasi baland bo'lgan insonlarga ham ozishingiz kerak deb aytadi. Sahrli diabeti bor bo'lgan insonlarga ham ozishingiz kerak deb aytadi. Yoki bo'lmasam o'zi shundoq ham ayollarimiz ozishga harakat qiladi. Mana shu narsani o'zida mana bittadan ikki mahal bitta paketdan 2-3 mahal bemalol mana shundan ichib yuradigan bo'lsangiz, ozishingizga yordam beradi. Bu birinchi o'rinda mana shu joydagi badandagi ortiqcha suvlarni chiqarishga yordam beradi hamda yog'larni eritadi. Metabolizmni tezlashtirib beradi. Birinchi ichayotgan paytingizda bir haftada hech narsa sezilmasligi mumkin, negaki mana shu metabolizm jarayoni tezlashgungacha baribir bo'lib o'tadi. Buni tarkibida bundan tashqari o'sha bitta paketchani o'zida kassiya, do'lana bo'ladigan bo'lsa, bundan tashqari ulun choy bor bu yerda, porio kokos degan o'sha qo'ziqorinlar bor, lotus gullari bor bu yerda baylari. Keyin hali aytgandek nima edi? Turppi urug'i bor buni ichida, mandarinni po'chog'i, alisma hamda kurkuma degan narsalar bor mana. Mana shuni o'zi bitta paketda o'zida 3 mahal ichishingiz mumkin bu narsani. Ovqatdan oldin yoki ovqatdan keyin ichsangiz bo'laveradi birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda buni tarkibida yana bitta narsasi borki, jinshen hamda sanobargi bor buni ichida. Ikkinchi paketchasida. Uni ham xuddi shunaqangi 2-3 mahal ichib yursangiz bo'ladi. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, masalan, men ozdiruvchi narsalar ichayotganimda ichimdagi foydali narsalar chiqib ketib qolmaydimi? Bu hadeb sizni mana tozalaveradigan bo'lsa zarar qilmaydimi? Yo'q, masalan. Bu sizni tozalash jarayonida sulaytirib, shalpaytirib ham tashlamaydi. Ichingizdagi kerakli bo'lgan mikro makro elementlaringiz ham yuvilishiga sababchi bo'lmaydi. Negaki mana ko'ryapsizlar, ich tozalovchi narsalar bilan birgalikda buning ichida jinshen bor. Siz ichingiz ketib yoki peshobga qatnab holsizlanib qolishingizni oldini oladi. Qon bosimingizni me'yorda ushlab turaveradigan narsalardan. Bu birinchisi hali aytgandek ishtahangizni pasaytirishga yordam beradigan bo'lsa, birinchi paketi. Peshob haydash xususiyatlari bor bu yerda. O'sha ikkinchi paketi bo'lsa, bu ich kelishingizni yaxshilab beradi, ovqat hazmingizni yaxshilaydi. Bu borgan sari haligi ich qotadigan insonlarga yoki bo'lmasa ichi peristaltikasi yaxshi bo'lmagan insonlarga ham juda ham qo'l keladi. Demak, buni ichida hali aytgandek Amerika jinsheni bor, sanobargi bor, yana kassiya urug'lari bor, perilla, ko'k choy bu yerda ham bor bu narsa.
Bitta narsani aytib o'taman sizlarga, ko'pchiliginglar mana bilasizlar. Biza koritsa haqida eshitganmiz, to'g'rimi? Koritsa bor, kassiya bor. Koritsa bilan kassiya o'zi qarindosh narsa hisoblanadi, faqat bular har xil turidan olinishi mumkin. Mana men sizga hozir bularni просто tak rasmini ko'rsataman, mana qarang. Bu koritsa mana. Bu kassiya. Bu Ceylonskiy koritsa deyiladi. Bu shunaqangi o'zi ikkalasi ham bir-biriga yaqin bo'lgan daraxt. Почти что bularni o'zi kelib chiqishi bittaga borib taqaladi. Koritsa shunaqangi sarg'ish, mayin holatda bo'ladi. Mana ko'radigan bo'lsanglar, kassiya bunaqangi dag'al holatda bo'ladi. O'zi quritilganda shunaqangi o'ralib qoladi ikkalasi ham. Bunisi dag'alroq bo'ladi. Parashoklari ham to'qroq holatda bo'ladi. Bu ikkalasi ham juda ham foydali bo'lgan narsalardan. To'g'ri, biz faqat koritsani pishiriqlarga ishlatib o'rganganmiz. Lekin pishiruvdan tashqari mana kundalik ratsioningizga qo'shadigan bo'lsangiz, bu sizdagi qondagi qand miqdorini pasaytirishga ham yordam beradi. Qon tomirlaringizni tozalaydi, xolesterin miqdorini pasaytirishga ham boshlaydi. Bu narsani bemalol masalan men tavsiya qilgan bo'lardim, nafaqat ozishga, insulin balon bo'lgan insonlarga, o'sha aytgandek ozgina narsa yesa ham semirib ketadigan qandli diabet 2-tipiga bersangiz bo'laveradi. Sizni bo'lgan shiraga o'chligingizni ham kamaytirib beradi. Qon aylanishini yaxshilaydi, erta qarishni sekinlashtirib beradi. Bundan tashqari organizmdagi nima deydi, mana shu erkin radikallarni ham chiqarishga yordam beradi. Endi bitta tomoni borki, kassiyani o'zida chem naqaga nisbatan koritsaga nisbatan 100 dan ortiq, 100 marta ko'proq narsalar tutadi. Mana shu tomonlama bizni qarasangiz bo'ladi, buni ta'siri yana ham tezlashganligini. Bitta no tomoni bor, agar siz masalan jigar o'tkir muammo bo'ladigan bo'lsa, yangi mana o'tkir gepatit yoki bo'lmasa surunkali gepatit bo'ladigan bo'lsa, sirroz oldi holatlari bo'ladigan bo'lsa, biza katta dozada bu narsalarni ichishga tavsiya qilamiz. O'zi umuman agar sirrozga moyilligingiz bo'ladigan bo'lsa, buni ichmaganingiz ma'qul. Endi ikkinchisini bilyapsizlar, do'lanani yeymiz, to'g'rimi? Mana hamma do'lana chiqqan paytda yeyishga harakat qiladi, lekin asli uni nimaga foydaligini ko'pchilik bilmaydi. Mana shu do'lana yuragingiz o'ynab ketishiga, mana aritmiya deymiz. Kimnidir yuragi tez uradi, kimnidir sakrab uradi, kimnidir to'xtab uradi. Stenokardiya xurujlarida, davleniya balonligida juda ham foyda beradigan narsa bu do'lana hisoblanadi. Hali ham aytib o'tdim. Buni ichgan paytda siz holsizlanib, bir narsa bo'lib qolmasligingiz uchun do'lana ham qo'shilganki, sizni o'z yuragingizni quvvatini ham ushlab turadi, qon tomirlarini kengaytirib beradi va yurakka bo'lgan kislorodni ham ta'minlab beradi. Shuning uchun bu uyda davleniyasi balon ozolmayotgan yoshi katta onaxonlarga ham juda ham qo'l keladi. Otaxonlar ham bor, masalan, davleniyasi balon to'la. Aslida ko'pincha ularga masalan ozish tavsiya qilinadi. Ozsangiz ham deydi yengillashasiz, qoningiz suyulashadi. To'g'ri. Mana ularga ham bemalol bersanglar bo'laveradi bu damlamalarimizdan. Bundan tashqari bu narsani ichish jarayonida siz uyqusizlikdan xalos bo'lasiz. Uyqularingiz yaxshilanishi boshlaydi. Ortiqcha bezovtalik, jizzaklik, nevroz, har xil stresslardan tezroq chiqib ketish boshlaysizlar. Agarda siz doimiy ravishda ora-orada mana ichib yuradigan bo'lsangiz, qon tomirlaringiz mana ateroskleroz deydi, xolesterinlarni tiqilib qolishidan o'sha narsalarni ham oldini olib boraverasizlar. Bu pektinga boy bo'lgan narsa hisoblanadi. Ichingiz kelishingizni yaxshilaydi va albatta sizni stul axlatni ham normallashtirib beradi. Vitamin A, B, C ga, E ga boy bo'lganligi uchun immunitetingiz ham juda ham yaxshi tartibga solib beradigan narsalardan. Keyingisi bor, buni ichida yana bitta alisma degan, buni rus tilida ko'pincha mana chastuxa ham deyishadi. Bu alismani o'zi ham Xitoy tabobatida juda ham ko'p qo'llaniladi. Bu ham tarkibidagi narsa birinchi o'rinda peshob haydash xususiyati bor. Yaxshigina odamdagi ortiqcha suvlarni badandan chiqarish boshlab beradi. Siydik yo'llari infeksiyalarida, siydik yo'llari kasalliklarda ham ishlatiladi. Bundan tashqari ko'proq mana shu oksalat tuzlari bor. Mana pochkangizda oksalat tuzlari bo'ladigan bo'lsa, o'sha tuzlarni ham, toshlarni ham eritib berish xususiyatiga ega. Ko'pchiliginglar mana analiz topshirganinglarda, siydik analiz topshirganinglarda oksalat +1, bitta plus, ikkita plus, uchta plus bo'lishi mumkin deb. O'zi oksalat qayerdan kelib chiqadi degan bo'lsangiz, mana ko'proq biza askarbinkaga boy bo'lgan kola, fantalar, kofelar, har xil shokoladlarni yaxshi ko'radigan bo'lsangiz yoki bo'lmasa mana limonlarni ko'p yesangiz ham zarar hisoblanadi. Pochkangizda toshlar paydo bo'lishi mumkin.
Именно mana shu oksalat toshlarni eritishga ham juda ham yaxshi. Xolesterin miqdorini pasaytirib beradi, qon bosimingizni pasaytirib beradi. Bakteriyalarga qarshi, ayniqsa mana shu pnevmokokk, stafilokoklarga qarshi, sidik yo'llarda infeksiyaga ham juda ham yaxshi qarshi kurashadi. Ovqat hazmingizni yaxshilab beradi. Ko'pincha mana qorindan bo'lib yoki bo'lmasam jig'ildon qaynashlarda ham effekti yaxshi. Buni yana bitta tomoni borki, mana bolasini sutdan chiqazayotgan onalarga ko'pincha mana sut emizdirish to'xtagandan keyin anchagacha onalar qiynalib yurishadi, chunki o'sha sut qaytishi qiyin bo'ladi. Ko'krakdagi sutni qaytarmoqchi bo'lsangiz ham bundan ham ichsangiz bo'ladi. Faqat buni ichgandan keyin bolani emizdirish mumkin emas. Shundaki, demak siz bolani bemalol ishonch bilan ayirganingizdan keyin hali magneziya boylab, hali noshba ichib, og'riq qoldiradiganlar ichib, chetga borib sog'ib kelib yurmaysizda, buni ichadigan bo'lsangiz, o'zi sekin-sekin sizdan sut ham qaytishni boshlaydi. O'sha tomonlama ham juda ham yaxshi. Shuning uchun aytiladiki, buni bemalol siz mana ozmoqchi bo'lgan insonlarga, davleniyasi bo'lgan insonlarga, limfalari shishib ketayotgan insonlarga, mana limfaki o'sha drenaj funksiyasi yo'qolib qolgan insonlarga ham tavsiya qilsanglar bo'laveradi. Qarasangiz, urushqoq, jahldor, kortizoli balon analiz topshirgan paytda yoki bo'lmasam insulini balon bo'lgan insonlarga ham tavsiya qilinglar, juda ham zo'r ozishiga ham yordam beradi. Chem kofega nisbatan bu juda ham yaxshi effektivni olishingizga yordam beradi. Va albatta o'sha siyishga qiynalayotgan insonlarga ham tavsiya qilsangiz bo'laveradigan mahsulotlarimizdan. Ikkinchisi bor bu yerda, bu ham ozishingizga yordam beradigan, почти bularni sostavi bir-biriga juda ham yaxshi o'xshab ketadi. Lekin buni ichida bitta paketchalik, ko'ryapsizmi? Bu endi ko'proq hali aytgandek peshob payda badandagi ortqich suvlarni yo'qotishga qaratilgan narsalardan hisoblanadi. Buning ichida ham mana o'sha sano barglari, kaysiya, lotus barglari, hali aytgandek turp urug'lari, tarmerik, buning ichida endi kurkuma bor. Nima deydi? Buning ichida kurkuma bor, ko'k choylar bor. Bularning ichida koritsaligida, mana mabodo kimdir koritsaga nisbatan allergiyasi bo'lsa, bunisini ichsangiz bo'ladi, kurkumaligini. Yo'q, kurkumaga men allergiyam bo'lsangiz, mana koritsaligini ichsangiz bo'laveradi. Aytmoqchimanki, buni o'zi ham yaxshigina peshob haydash, qonni suyultirish, qon bosimini pasaytirish, ichki a'zolarni tozalash, buyrak siydik yo'llarini tozalashga bu ham bitta alternativa. O'simlik giyohlarda shunaqangi holatlar bo'lib qoladiki, uzoq muddat ichganingizdan keyin, masalan, qaysidir ma'noda effektivligi pasayib qolishi mumkin. Ko'pincha mana ich suradigan dorilar ichganlar yaxshi bilishadi. Boshida mana senadeksillar ichib yurgansizlarda, qaysidan keyin o'sha senadeksillar ta'sir qilmay qoladi. Keyin pikalaksga o'tadi, boshqasiga o'tadi. O'shaning uchun ora-orada ichmoqchi bo'layotgan narsalaringizni ham har xil qilib, galma-galdan alishtirib yuradigan bo'lsanglar, bu sizda organizm o'rganib qolishiga yoki bo'lmasa o'sha tolerantность degan narsani yo'qolishiga sababchi bo'ladigan narsalar. Bu yerda ko'rayotganingiz ayollarning rasmi bor, u faqat ayollarga ekan deb o'ylab qolmanglar. Bu yerda bir hech qanaqangi erkaklar ichsa ham zarar qilib qo'yadigan joyi yo'q. Qo'rqmasdan ichsanglar bo'laveradi buni. Erkaklar ham ozish uchun ichsa bo'laveradi. Ovqatdan oldin, ovqatdan keyin bir kunda mana shu 3 mahal ichib tursangiz bo'laveradi. Agar uyda o'tirgan kunlaringiz maksimum foydalaning. Tem bo'lib mana xudo xolasa Ramazon oyida o'z organizm ancha tozalanishdan chiqayotgan bo'ladi. Agarda siz shu ham to'g'ri ovqatlanib yurgan bo'lsangiz, Ramazondan keyin boshlaydigan bo'lsangiz ham shunaqangi effekti yaxshi. Yana badandagi ortiqcha suyuqliklar, har xil mana gijja parazitlardan, toksinlardan ham yana ham yaxshi tozalanish effektini beradigan maxsus mana choylarimiz xolos mana. Olinglar, podarka qilinglar. Ozish uchun odamlar narsa qidirib yuradi. Kofe ichishdan qo'rqyapsiz, chunki tarkibidagi yomon narsalar borligidan mana ko'pchiligi eshitgansizlar. Mana sizga juda ham to'g'ri keladigan mahsulotlarimizdan hisoblanadi. Paketchalarda podarka qilsangiz ham bo'ladi. Ota-onalarga ham olib borib beringlar. Effektini zo'r sezishadi. Keyingi mahsulotimiz makka jo'xori. Makka jo'xorini o'sha aytgandek mana paketchalarda juda ham chiroyli chiqarilgan. Ko'pchilik biz faqatgina jo'xorini o'sha sezon paytida, pishgan paytida yeb qo'yamiz. Jo'xorini soqolini qopugini yig'adigan onalarimiz ham bor. Tabobatda ham ishlatiladi, lekin aksariyat insonlar biz buni
ko'p ham ahamiyat bermaymiz, ichishga noqulay deb hisoblashadi. Bu juda ham yaxshi tabiiy fitochay hisoblanadi. O'zi Xitoy xalq tabobatida doimiy ravishda ishlatilib keladi. Bu birinchi o'rinda organizmdagi toksin zaharlarni chiqaradi hamda o'sha aytgandagi peshob haydash xususiyati bor. Buyrak, jigar ish holatlarini yaxshilaydi, badandagi ortiqcha suyuqlikni chiqazadi. Mana shu tomonlar ham juda ham yaxshi ozishingizga yordam beradi. Tarkibida buni shakar yo'q, o'shaning uchun qo'rqmasdan qandli diabeti bor bo'lgan insonlarga ham tavsiya qilsanglar bo'laveradi. Bir kunda mana bitta paketga o'sha aytgandagi 300 gramm suvga damlab 5-10 minut turg'izib qo'yasizlar. Kun davomida ovqatdan oldin ichib borsanglar bo'laveradi. Asosiy tarkibiga qaraydigan bo'lsangiz, buning ichida o'sha maka jo'xorisi bor, maka jo'xorining popugi bor, grechka bor, bu yerda lapuq deydi. Katta lapuq degani biza paxta tergansizlar, qo'y tikaniga o'xshagan narsa bo'ladi. Bizda undan ayiqchalar yasab o'tirardik. Taniysizlar u narsani, qo'ylarga yopishib qoladi-da, keyin uni terib o'tirardik bizda dalada, o'shalar ustidan ovulib. Mana shu lapuq bor, poareria degan bu yerda yana giyoh bor, gardeniya tuvida ham o'sadi. U faqatgina hid berish bilan emas, jasminga o'xshagan hidlari bor-ku, lekin bularning hammasini tarkibi nima deydi, imенно sizni mana shunaqangi detoks tozalashga, organizmdagi qand miqdorini pasaytirishga, qoningizni suyultirishga, ovqat hazmingizni yaxshilashga, badandagi ortiqcha suvlarni yo'qotishga. Buni mana gepatit bo'lganingizdan keyin yoki bo'lmasam jigaringizda yog' bosgandan keyin ham bemalol iste'mol qilsangiz bo'laveradi. Yoki bo'lmasam sirroz oldi bosqichlarida ham tavsiya qilsangiz bo'laveradi o'zi bemalol. O't qopi dimlanadigan, o't qopi yaxshi ishlamayotgan insonlarga ham, buyrak suyuqlik yo'llarini tozalashga ham bemalol bersangiz bo'ladi. Ta'mi juda ham xushtam. Ozgina o'sha aytgandek endi o'tlarning jo'xorini mazasi keladi, odamni tetiklashtiradi. Bu yoki bo'lmasa mana ko'p agar sho'r narsa iste'mol qiladigan insonlar bo'lsa ham buni tavsiya qilsangiz bo'ladi. Mana shu badandagi ortiqcha tuzlarni ham chiqazib beradi. Uyqusizlik holatida ham juda ham yaxshi sizga yordam beradi. Oddiy haligi aytgandek qo'y tikani dedim. Lapuq mana ko'radigan bo'lsanglar, tarkibida nimasi bilan yaxshi deyilgan paytda buni lapuq o'zi birinchi o'rinda kuchli yallig'lanishga qarshi, peshob haydovchi, o't haydovchi hamda bakteriyalarga qarshi narsa hisoblanadi. Birinchi o'rinda mana shu modda almashinuvini yaxshilash hisobiga qonni tozalaydi. Bundan tashqari kuchli yallig'lanish effekti bo'lganligi uchun bo'g'im og'riqlarida, oshqozon ichi muammolarida, teridagi muammolarda, sochlarni yaxshilashga, tarkibidagi o'sha inulin degan moddasi ham bor, o'sha qondagi qand miqdorini pasaytirishga ham juda ham yaxshi yordam beradi. Yallig'lanishga qarshi ham badandagi suvni chiqazadi. O'shaning uchun mana tizza bo'g'imi shishayotgan insonlarga ham mast turish bilan birgalikda o'sha yerdagi отекlarni ketkazishga bundan tavsiya qilsanglar bo'ladi. Ustidagi maka jo'xorini ko'rib, ko'pchilik buni ichmayman, faqat jo'xor ekan-ku deb o'ylamaylar. Mana sostavi juda boyligi uchun etikет bo'lmas sizlarga. Demakki, bu dezintoksikatsiya yaxshigina narsa. Bu aroqdan, ovqatdan, doridan zaharlanib qolgan bo'lsa ham farzandingizga bersanglar bo'ladi yoki oylab ichsanglar bo'laveradigan narsalardan bittasi. Qon tomirlaringizni, nafaqat qon tomirda, limfa tizimingizni ham tozalaydi. Mana bir xilgilar aytadi, men terlasam deydi, mendan balchiq hidiga o'xshagan hid chiqyapti deydi. O'sha holatlarda bu limfalardan chiqayotgan hid hisoblanadi. Mana shunaqangi hidli terlashlarda ham, achchiq terlash holatlarida ham bu shunaqangi yaxshi detoks hisoblanadi. Lapuxozini yana ko'radigan bo'lsanglar, bu oshqozon ichak yo'llaridagi yara chaqalarni bitirishga, gastritlarda, ichak sanchiqlarida ham, oshqozon osti bezi funksiyasini yaxshilash uchun ham kerak. Bu degani surunkali pankreatitlarda ham tavsiya qilsanglar bo'laveradi. Uyda aroq ichadigan insonlar bo'lsa ham, ora-orada mashindan berib turadigan bo'lsanglar, aroqni sekin-sekin zararini ham kesib beradi, jigarni himoya qilishni boshlaydi. Balkim Allohdan bo'lib aroqni tashlab yuborishiga ham sababchi bo'lib qolar. Keyingi bilasizlar, mana go'shtxo'r insonlar bor, to'g'rimi? Go'shtni yaxshi yeydi. Go'shtni yaxshi yeyish hisobiga ko'pchilikda mana podagra degan dard bor. Podagraga uchragan kasallar allopurinol degan tabletkani bir umr ichib yurishga majbur bo'lib qoladi. Ko'pincha обострение beraveradi. Bo'g'imlariga o'sha mochovой kislota deydi, siddiy kislota yig'ilib qolib, shunaqa ohak o'xshab chiqib kelishni boshlaydi-da. Demak, buni podagrada, artritlarda, revmatizmlarda o'sha mochovой kislota qonda ko'pmi, bemalol buni ichishga ham tavsiya qilsanglar bo'laveradi. Yoki bo'lmasa, buni o'zini damlab
ekzema, diates, furunkullarda, har xil mana yuzdagi nima deydi, ugri toshgan paytlarda, kuygan holatlarda yara chaqani bitirish uchun ham o'shalarni yuvishga ham ishlatsanglar bo'laveradi. Nafaqat ichishga, tashqi ishlatishda ham tavsiya qilaveramiz. O'zi mana ko'pchiligini eshitgansizlar, bu lapuqda mana repeniy masla degan narsa bor. Repeniy masla именно shu o'sha qo'y tikandan olinadi-da, sochga juda ham zo'r ta'sir ko'rsatgan. Bir topish ham qiyin bo'lib ketadi bu narsani. Soch to'kilayotgan narsa odamlarga tavsiya qilinadi bu yerda. Bu demak ichib borib yoki bo'lmasam sochga kompresslar qiladigan bo'lsangiz, qazg'og'ingizni yo'qotib beradi. Sochlarni mustahkamlaydi, soch o'sishini ham tezlashtirib beradigan narsalardan hisoblanadi. Yuqorida aytib o'tdim, inulin moddasi hisobiga bu qondagi qand miqdorini pasaytirish hisobiga ega. Tarkibida bundan tashqari o'sha sink, temir, marganiz degan juda ham yaxshi narsalari bor. Keyingi tarkibi buning ichida gardeniya, asosiylarni aytib o'tib ketyapman-da. Bu faqatgina o'sha tuveda o'sadigan uygullardan hisoblanmaydi. Buni tarkibida ham agar ko'radigan bo'lsanglar, birinchi o'rinda bu sizni tinchlantiradi. Hali aytdim, jahldor, jizzaki, nevroz bo'layotgan insonlarga antidepressant, stresslardan chiqishingizga yordam beradi. Uyqusizlik, bosh og'ruvlari, jizzakilik, salga baqirib ketaveradigan insonlarga ham zo'r ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari stomatitlarda aytdim, stomatitlarda bemalol og'izni chaysangiz bo'ladi, g'arg'ara qilsangiz bo'ladi. Tomoq og'riqlarida, nefritlarda, mastitlarda ham juda ham yaxshi yordam beradigan narsalar. Buni ham bemalol yara chaqalarni o'sha aytgandagi sostavida bo'lganligi uchun yara chaqalarda, ugrilarda, toshmalarda, har xil mana griboklarda vannechka sifatida ham damla qilib ishlatsanglar bo'laveradi. Shu tomonlama yaxshi. Bundan tashqari endi bu uyda o'stirilgandagi boshqa holatlar uyda ham zo'r energetika beradi. Har xil o'sha aytgandagi toksinlardan tozalashib beradi. Tak что o'rtoqlar, do'konga kirganinglarda bitta qo'lingizda mashina bo'lishini men juda ham tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki baribir bizda aksariyat insonlarda mana yoshimiz katta bo'lib 35 dan oshgandan keyin semirishga moyilligimiz oshib boraveradi. Mana borgan sari ko'ryapsizlar, semirib ketayotganlarni, insulinni balon chiqayotganlarni ko'ryapsizlar. Qandli diabetga uchragan kasallarimiz ham bor. Birinchi ularga mana doktorga borsa tabletka yozib berishadi boshlanishiga. Tabletkani bir mahaldan sekin-sekin ikki mahalga o'tkaziladi ko'rsanglar. Tabletka kechib yursa ham ozib ketayotganlarni ko'ryapsizlar. Keyin tabletkadan sekin-sekin ularni nima qiladi? Insulinga o'tkazdirish boshlanadi. Nimaga? Organizm bu insulinni sezmayapti. Ko'ryapsizmi? Mana hujayralar insulinga chidamliligi oshib ketib qolgan. O'sha tomonlama ming insulin olgan taqdirda ham sahri pasaymayaptimi? Mana bunaqangi tabiiy narsalarga yondoshishimiz kerak bo'ladi. Sababi bu narsalar organizmni detoks qilib, hujayrani ko'zini ochib qo'yadi. Hujayra bundoq qarasa insulin balon. Lekin arzimagan dozadagi insulin yoki tabletka bilan ham sahri juda ham pasayishni boshlaydi. Mana shu tomonlama uyga olib borib qo'ying, ora-orada gap-gashlikdan kelganda, mana o'zingizda har xil yig'ilib bo'lgandan keyin ham bemalol ichib tursangiz bo'ladi. Detoks hisobida. Men buni har kuni iching demayman. Ozmoqchi bo'lsangiz, mayli har kuni ichib boravering. Lekin ora-orada ichib yuradigan bo'lsangiz, siz yeyotgan, yig'ib borayotgan har xil zaharlaringizni organizm tashqariga chiqaradi va sizni yoshartirish imkoniyatini beradi. Buni bolalarga ichishga o'rgatsangiz ham bo'laveradi, xudo xolasa. Chunki mana bizda 7 yosh bilan 14 yosh orasida o'smirlarda semirib ketish holatlarini ko'ryapsizlar. O'g'il bolada ko'kraklari chiqib ketyapti, sonlari ham yo'g'onlashib, haligi aytgandagi figurasi qizlarnikiga o'xshab ketayotgan yigitlarni ko'ryapsizlar. Yoki bo'lmasam qizlarni o'zi 7-14 yosh orasida durkun bo'lib, bir yetilib ketayotganga o'xshash holatlarni ko'rasiz. Bu nima? Bu bolalarni yoshligidan noto'g'ri ovqatlantirgan ota-onalar bor. Yoki bo'lmasam har xil mana yoshligida ko'p shamollab, har xil gormonal terapiyalar olgan bo'lishligi mumkin. Shiraxo'r farzandlaringiz bor. Bu paytda nima qilish kerak? Bu paytda iloji boricha 7 yosh bilan 14 yosh orasida semirayotgan bolalarni ozdirishdan ham ko'ra ularni vesini ushlab turish muhimroq hisoblanadi. Va albatta bular bezarar, sekin-sekinlik bilan beradigan bo'lsanglar, asta-sekinlik bilan ularni ham ozishga yordam beradi. 100% bilan biz ularni hali ozdirib olamiz deya olmaymiz, chunki ular dietaga ham o'tkazdirish qiyin-da. Bu ko'chaga chiqib ketadi, xohlagan yeb keladi. Mana shu holatlarda ham o'sha o'smirlarga kelgan paytda bir kunda 2 mahal bo'lsa ham berib turadigan bo'lsanglar, juda ham yaxshi narsa. Ko'ryapsizmi mana? Tabiatda o'zi bizga ko'p narsaga yechim beradigan holatlar. Ancha ozib qoldinglar shekilli. Yaxshi. Ancha ozib qolgan bo'lsanglar yana ham yaxshi.
Buni ichganlar bormi? Ichganlar bo'lsa judayam yaxshi, lekin tarkibida bundoq ko'radigan bo'lsanglar, faqatgina o'sha reishi qo'ziqorinni o'zi ko'rsatilgan, lekin buni ichida epimedium degan o't bor, ganodermani o'zi ham bor, jensheni ham bor, kardiseps qo'ziqorini, mitseliyasini, poroshoki ham bor. Ko'ryapsizmi? Buning ichida 4 xil narsasi bor. Boshidan aytib qo'ying, davleniyasi yuqori bo'lgan insonlarga iloji bo'lsa tavsiya qilmanglar. O'zi davleniyasi bo'lsa yoki bo'lmasam kichkina dozada ichib ko'rsin. Chunki bu davleniyani oshirish xususiyati bor bu yerda. Buni aytib o'taman. Epimedium birinchi o'rinda, tarkibidagi bu giyoh birinchi o'rinda asosan bu erkaklardagi jinsiy quvvatni oshirish afrodiziak hisobida qo'shilgan. Umumiy quvvatni oshirish uchun mo'ljallangan narsalardan hisoblanadi. Chunki bu epimedium o'rganilgan paytda buni tarkibida o'sha aptekada sotiladigan Viagra, Kamagraga o'xshagan moddasi bor. Sildenafil deydi bu narsani. Mana shu sildenafil modda borligi uchun ham jinsiy quvvatni oshirish xususiyatlari bor. Mana ikarin deydi. Mana shu tomonlama moddasi jinsiy quvvatni oshiradi. Erkaklarda birinchi o'rinda ko'rib chiqadigan bo'lsak, jinsiy zaiflik, bepushtlik, erta bo'shanish, jinsiy aloqadan keyin kuchli charchash holatlari, jinsiy mayl xohishi yo'qligi, bu tomonlarga ham bersanglar bo'ladi. Ko'pincha mana sahrli diabet bilan kasallangan bemorlarda erkaklarda birinchi o'rinda mana shu jinsiy zaiflikka ham sababchi bo'lib qolishi mumkin. Bepushtlikdan aziyat chekayotgan insonlarga, buyrak siydik yo'llarida shamollashi bor bo'lgan insonlarga, prostatiklarda juda ham yaxshi yordam beradi. Ozgina zaxda yursa oyog'idan sovuq o'tib tinimsiz tualetga qatnaydigan insonlarga ham tavsiya qilsanglar bo'ladi. Buni ichayotgan paytingizda sizda siydigingiz loyqa bir hidli kelib qolishi ham mumkin. Sababi bu sizni tozalayotgan bo'ladi. Chunki aytib o'tdim, buning ichida mana shu 4 xil narsasi bor-da. Bular hammasi mana shu buyrak siydik yo'llaringizni tozalaydi. Mana shu tomonlama ham yaxshi. Ayollar ham ichsa bo'ladi. Ayollarda mana o'sha menopauza deymiz. Menopauza belgilarini yoqimsiz suv tellashlar, yig'loqlik, yotoqchilik holatlarida yoki bo'lmasa o'sha sikl buzilishlarida ham tavsiya qilsanglar bo'laveradi. Bu asta-sekin organizmda estrogen, ayollik gormonlarini tartibga solish xususiyatlari bor. Sportsmenlarga bersanglar bo'laveradi. Sportdagi ko'rsatkichlarini juda ham yaxshi oshirib beradi. Umumiy holatda yana qaraydigan bo'lsangiz, bu diqqat, xotira, tafakkuri ham yaxshilaydi. Sizdagi o'y-fikrlaringizni ham yaxshilaydi. Suyaklarni mustahkamlashga yordam beradi. Imенно mana shu 35 dan keyin suyaklarni mo'rtlash, osteoporoz holatlari deymiz, o'shalarni ham oldini oladi. Bitta epimediumi o'zi shuncha xususiyatga ega. Endi yonidagi buni qizil qo'ziqorinchi reishini o'zi bir detoks xususiyati ham bor. Bu onkologiyani oldish xususiyatlari ham bor. Erkaklarda rivojlanib kelayotgan yomon prostata bezi adenomalari xavfini kamaytirib beradi. Buyrak siydik yo'llaringizni har xil tosh tuzlarni eritib beradi. Bu ham mochoviy kislota, gijja parazitlardan himoya qiladi. Xolesterin miqdorini pasaytirishlarni ham boshlaydi. Jenshen endi bilasizlar, u ham juda ham yaxshi tetiklashtiruvchi, qon bosimini ko'taruvchi, buyrak siydik yo'llarini tozalashtiruvchi, o'pkada gaz almashuvini yaxshilovchi narsalardan hisoblanadi. O'pish hisobda bular immunitetingiz uchun ham zo'r kurashuvchi narsa hisoblanadi. Kardiseps bu ham endi o'zi ko'radigan bo'lsangiz tabiiy antibiotik deb aytamiz bu narsani. Bu ham virus, ham bakteriyaga qarshi yaxshigina kurashib beradi. Ayniqsa mana shu siydik yo'llaridagi shamollashib bo'lgan insonlarga ham zo'r. Immunitet past, tez shamollab, mana o'pka shamolashlarida ham zo'r. Chunki kardiseps o'zi bir paytda o'zida ham o'pka, ham buyrakka zo'r ta'sir ko'rsatish xususiyatlari bor. Karditsepsni agar ko'radigan bo'lsak, bu buyrak usti beziga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Gormonal aktivligi bo'yicha bu gidrokortizon gormonidan ham qolishmaydi. O'sha tomonlama zo'r immunitetga ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun buni faqat jinsiy zaiflik deb o'ylab qolmanglar. Immunitet past, tez shamollaydigan, tez kasal bo'layotgan insonlarga ham tavsiya qilsanglar bo'laveradigan mahsulotlarimizdan. Ichida mana ikkita flakonda turadi. Ochgan paytingizda shunaqangi o'zi tillarang kapsulalarda mazza qilib immuniteti past, shashti past bo'lgan insonlarga ham bersanglar bo'laveradi. Uylanishdan oldin yigitlarimizga bitta korobka mashina ichib qo'yadigan bo'lsa, Xudo xolasa tezroq ota bo'lish imkoniyatini ham beradigan mahsulotlarimizdan. Ko'pchilik mana qo'rqadi. Menda deydi shamollash bor shekilli,
qayerga borsam, nima qilib tekshirtirsam degan savollarni berishadi. Shuning uchun men aytamanki, bemalol aslida ichganinglar yaxshi. Ora-orada profilaktika sifatida ichib yuringlar. Masalan, mana erta bahor boshlandi, ichib qo'yinglar. Kuz paytida yana bitta ichib qo'yadigan bo'lsanglar, shunaqangi zo'r immun sistemangizni yaxshilaydi. Doimiy yurib ichib yuradigan bo'lsanglar, ko'chadagi har xil bakteriya, viruslarning yuqish xavfini ham sizga kamaytirib beradi. Buni ichayotgan paytda burun halqumdagi mana gaymaritlaringiz ham tozalaydi, chunki kordiseps yana ham mana shu quloq, burun halqum, o'pkani tozalaydi. Balg'am ajralishini ham yaxshilab beradigan ajoyib immunomodulyator, afrodiziak, adaptogen, sizni organizmingizni umumiy tonusini oshirib beradigan, kuchli yallig'lanishga qarshi bo'lgan mahsulotlarimizdan hisoblanadi. Osh bo'lsin, ichinglar bu narsalarimizni. Keyingisi mana bu o'zi yozib ham qo'ygan. Mana ko'radigan bo'lsangiz, glyukozamin, birinchi o'rinda xondroitin bilan birgalikda kalsiy tabletkalar. Bu mana ko'ryapsizlar, o'zi bo'g'imlarning rasmini ham ko'rsatib qo'ygan bu yerda. Mana shu sizni bir yaxshilab tozalab olganimizdan keyin buni ichadigan bo'lsangiz, effekti yaxshi bo'ladi. O'zbekiston to'la sut, qatiq, kunjut, sedana hammasi bizada, lekin bo'g'im yemirilib ketayotgan. Grijasi borlar ham bizada juda ham ko'p, to'g'rimi, yo'qmi? Nima deganingizda, chunki bizlarning O'zbekistonda aksariyat insonlarning o't qopi yaxshi emas. O't qopi bizadagi eng arzon a'zolardan bittasi hisoblanadi. Boradi, yugurib borib oldirib kelinaveradi. Bu o't qopi juda ham katta funksiyani bizga bajarib beradi. Mana shu o't qopi yaxshi ishlamaganligi uchun kalsiy yaxshi so'rilmaydi. O'shaning uchun aytamanki, agar sizni o'zi o't qopingizda qanaqadir zagib bo'ladigan bo'lsa, muammo bo'lib, toshlaringiz paydo bo'ladigan bo'lsa, umuman o't qopingiz yaxshi ishlamayaptimi, kelajakda siz bo'g'imlaringizda muammo kelib chiqadi. Kuting. O'shaning uchun siz nafsingizni tiyib, birinchi o'rinda o't qopingizni yaxshilashga harakat qiling. Oddiy misol mana, bu yengil bo'g'imdagi og'riqlar. Siz narsa surasiz, narsalarni ichmoqchi bo'lasiz va hokazo. Lekin o't qopingizni yaxshilamas ekansiz, sizni ichkingizdagi mana shu kalsiylarni, boshqa mineral moddalarning so'rilishi buziladi. O't qopingizda muammoingiz bormi? Bu zo'pingizga ham ta'sir ko'rsatadi. O't qopingizda muammo bormi? Sizda bosh aylanishi, ikkita chakka tepa qopqoqdagi og'riqlar, qon bosimini o'ynashlari, xotirani pastligi, jahldorlik kelib chiqaradi. Olimlar 8 yil davomida maktabdagi ikkichi bolalarni o'rganishgan. 8 yil tasavvur qiling. 8 yil bolalarni bosh miyasini qidirib tekshiraveradi. Ikkichi bola hech narsa chiqmaydi. Oxiri o'rganib ko'rsa, o't qopi dimlangan bo'lib chiqqan. Qarang, zagib mana. Shuning uchun aytiladiki, uyda ham ishtahasi yo'q, ertalab choy ichmaydigan bolalaringlarni o't qopiga qaranglar. Ovqat, atir hididan ko'ngli aynisi keladigan, ertalab turib ham ko'ngli aynigisi keladigan bolalaringlar o't qopida muammo bo'lishi mumkin. Qarang, charchab ketdim, oyog'imni uqalab qo'ying, ko'tarib oling, kechqurun masaj qilib qo'ying degan bolalarni ham birinchi o'rinda o't qopiga, ikkinchi o'rinda anginalariga bitta qarab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Tushundingmi? O'shandagina sizda mana shu bo'g'im muammolari kelib chiqmaydi. Bizda hech qaysi doktor kalsiy yozayotgan paytida sani o't qopingda muammo bormi, yo'qmi degan savolni bermaydi. Kalsiyni ichasiz deydi. Aslida sizni o'tingiz dimlangan, ichingiz qotib yotgan bo'lishi mumkin. Mana shu tomonlarga ham qarashimiz kerak bo'ladi. Glyukozamin, xondroitin, sulfat, plus kalsiy buning ichida bemalol ikkitadan 2 mahal ovqat paytida iste'mol qilinadi bu narsani. Ko'radigan bo'lsangiz, faqat saxri bor, yuqori bo'lgan insonlarga buni tavsiya qilmaymiz. Tushundingizmi? Saxr bo'lgan odamlar kalsiy ichmoqchi bo'lsa, ma'misini tavsiya qilamiz. Nimasi bilan yaxshi? Bu uchalasi baravar qo'shilgan paytda bular chondroprotektor deydi. Mana suyak yegansizlar, suyak ustida oppoq tog'ay qatlavi bor, to'g'rimi yo'qmi? Mana shu tomonlama juda ham yaxshi. Birinchi o'rinda glyukozamin tarkibidagi o'sha suyakni o'zidagi modda almashinuvini yaxshilab beradi. Kalsiyni suyakka kelishini ta'minlab beradigan narsalardir. Agarda siz o'zi mana o'sha aytgandek kalsiy, vitamin D3, kaliy bilan birgalikda ichmasangiz, sizni kalsiyingiz dovdirab yuradi boshqa joylarda. Eshitgansizlar, ma'mini kalsiyni ichgandan keyin tomirlarda qotib qolibdi, yuragida muammo bo'libdi, davleniyasi oshib ketdi. Nimaga? Kalsiy suyakka borish kerak bo'lgan narsa aslida boshqa joylarga yig'ilib qolib, atlasiniy to'planishni boshlaydi. Bundan tashqari mana shu glyukozaminning o'zi tog'ayni qarishini oldini oladi.
tog'aydagi har xil shishlarni kamaytirib beradi, og'riqni ham kamaytirish xususiyatlari bor. Endi tarkibidagi xondroitinchi bu o'sha tog'ay to'qimasining elastikligini yaxshilaydi hamda yangilanib borishini ta'minlab beradi. Kalsiy tushgandan keyin o'sha tog'ay ham suyakka yaxshi bo'lgandan keyin suyakka juda ham yaxshi nima deydi o'rnashadigan narsalardan. Bu demak tizza bo'g'im yemirilishlarida, suyak yemirilishlarida, artroz, ko'ks artroz holatlarida, o'tirib turganingizdagi bo'g'imdagi qisir-qisir mana holatlarda, tizza bo'g'imlaringizni shishib ketish holatlarida, xon taxtada o'tira olmasdan faqat stulda o'tiradiganlarga, stullarda o'tirib namoz o'qiydiganlarga, oyog'imni buklab o'tira olmayman degan insonlarga juda ham qo'l keladi mana shu mahsulotimiz bad ko'rinishida. Ko'pincha bu narsani o'zi 2-3 oyga beramiz, lekin ba'zi bir holatlarda 6 oyga ham ichishga tavsiya qilishingiz mumkin. Chunki suyak bo'g'imlar bilan ishlagan paytda biz eng kamida 3 oy deymiz, nima atak 6 oy kurs bilan ichishga tavsiya qilinadigan mahsulotlarimizdan hisoblanadi. Buni ham men sizlarga tavsiya qilishim mumkin. Ko'pincha buni biz o'sha aytgandek yosh kattalar iste'mol qilishni boshlashadi. Bu ham yaxshigina og'riqni qoldiradi. Agarda sizda nafaqat o'tirib turganingizda havo bulut bo'lib, yomg'ir yog'ishdan oldin ham og'riq sezayotgan bo'lsangiz, ichishni ham boshlang. Hali biz aytgan masla shi bor. Parallelni ikkalasini qiladigan bo'lsangiz ham juda ham yaxshi. Bo'g'imlarda shish bo'ladigan bo'lsa, mana buni qo'shib olsangiz ham juda ham yaxshi mahsulotlarimizdan hisoblanadi. Tak, melatonin dan tashqari bo'ta. Keyingisi mana ko'radigan bo'lsanglar, men o'zim hammaga aytaman, vitamin D3 olinglar. K2 bo'lsin yonida. Mana kalsiy ham bor, mana ko'ryapsizmi? Vitamin D3, K2, kalsiy. Bular shunaqangi 3 ta tandim. Menga yoqayotgan joyi vitamin D3 o'zi, agar eshitib olinglar. Vitamin D3 yaxshi bo'lsa sizda birinchi o'rinda charchoq yo'qoladi. Ertalab turib mana holsiz, yana yotgisi kelaveradi, charchab ketayotgan bo'lsangiz, ozgina harakat qilsangiz ham, ovqatdan keyin ham, kofedan keyin ham o'zingizga kela olmayapsizmi? Vitamin D3. Qoningiz quyuq, vitamin D3. Suv terlab ketyapsiz, vitamin D3. Qani, xotirangiz pasayyapti, vitamin D3 birinchi o'rinda. Qani. Yana vitamin D3 yaxshi ichib yuradigan bo'lsangiz, erkaklarda prostata bezi adenomasi plus to'g'ri ichish rakini oldini olgan bo'lasiz. Ayollarda ko'krak onkologiyasini oldini olgan bo'lasizlar. Nimaga K2 bilan degan paytda bular bir-biri bilan yaxshi chiqishadi. Plus kalsiysi bor bu yerda. Demak, siz suyaklaringiz yumshab ketishi, osteoporoz, suyak yetishmasligi, mana karyesdan boshlaylar. Karyeslarni oldini olasizlar. Bo'g'imlaringiz qiyshayib ketmaydi. Bo'g'imingizning yonida mana to'mpayib har xil suyaklar g'udda bo'lib o'sib chiqmaydi. Qarang. Bemalol buni 3 yoshdan tepasiga bo'y o'stirish uchun sportsmenlarga ham bersanglar bo'ladi. Bo'y o'stirishga, o'sha aytgandek immunitetini yaxshilashga, haligi aytib o'tilgan holatlarda soch tirnoqlar uchun, suyak yemirishlarini oldini olish uchun, immunitet uchun ichib yursangiz bo'laveradi. Effekti zo'r. Nimaga deyilgan paytda biz chunki har safar aytibman, biz borgan sari quyoshdan qochadigan bo'lib qoldik. Uylarda qalin pardalar, hech kim dalaga chiqib bunaqa mehnat qilmayapti. Hamma o'zini quyoshdan olib chiqadi, olib qochadi. Borib ariqlarda, dalalarda hech kim cho'milmayapti. Plyajlarda yotishga umuman vaqt yo'q. O'shaning uchun siz endi majbursiz mana bunaqa kalsiy, vitamin D, kaliy, ya'ni K vitaminlarini ichishga majbur bo'lib qolyapmiz o'rtoqlar. Chunki bizda ham hali aytgandek, katta megapolisda yashashga o'tyapmiz borgan sari. Balon yuqori uylar, quyosh tushmaydigan uylar, o'shaning uchun majbursiz mana bunaqa narsalarni ichib yurishga. Plus onkologiyani oldini oladi, badandagi ortiqcha yallig'lanishlarni so'rilishga yordam beradigan mahsulotlardan hisoblanadi. Bemalol men tavsiya qilgan bo'lardim. Homiladorlarga to'g'ri bu narsaning ichida kalsiysi bor. Agar homiladorlik paytida sizga vrachingiz tavsiya qilgan bo'lsa, buni ham ichsangiz bo'laveradi. Yo'q, menga faqat kalsiyni o'zini aytgan deydigan bo'lsangiz ham, K'si bilan vitamin D3 ham hech qachon sizga zarar qilmaydi. Yo'q, ta'sir menga vrach aytmagan deydigan bo'lsangiz, homiladorlikning 6-oyida ichib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bir mahal bittadan
tabletkaning ichib qo'ysangiz ham o'zi ertalab mana shu choydan keyin yoki choy paytida effekti juda ham zo'r bo'ladi sizga. Ozdingiz, oralaringiz ketdi, suylaringiz g'ijir-g'ijirlari ketdi. Shunda ham uxlamayapsiz. Nima kerak yana sizga deydi. Sizga endi mana melatonin kerak. Qarang. Melatonin kombinatsiya melatonin plus vitamin B6 bilan piridoksin gidroxlorid deydi. Bu uyqu dori emas o'rtoqlar. Aslida bu uyqu dori emas. Melatonin bu uyqu gormoni hisoblanadi. Buni sizlar yaxshilab bilib olinglar. Uyqu gormoniki bu narsani mana ichayotgan paytingizda shu o'zingizni shaxsiy melatoningizni ishlab chiqarishga va organizmdagi serotonin miqdorini oshirishga yordam beradi. Melatonin uyqu gormoni bo'ladigan bo'lsa, serotonin u baxt va xursandchilik gormoni, gormon счастья deyiladi. Buni ko'proq kimlarga ta'sir qilsanglar bo'ladi mana. Birinchi o'rinda shomda kirib ketib ham uxlamayotgan insonlarga. Bora shunaqalar. Kirib ketganiga ancha bo'lgan bo'ladi, tiqir etsangiz hali ham o'tirgan bo'ladi yoki u yoqqa bu yoqqa ag'nuradi. Bu yaxshi uxlamaydigan insonlar deganimda, mana ko'pincha mana joyi o'zgarib qoladi. Ertaga mana chet el sayohatiga chiqqan paytingizda sizni tezroq uyquga ketishingizga yordam beradi. Uxlashdan 1 soat oldin iching. Uyquni davomiyligini yaxshilaydi. Chuqur uyqu fazasini yaxshilab beradi. Ertalab ham yengil uyg'onasiz. Mana shu tomonlari bor. Hali lanch bo'lmasdan uyg'onasiz. Ko'pincha mana odamlar uxlamoqchi bo'lib diazalin ichadi, to'g'rimi? Aslida diazalin uyqu dorisi emas, mana. Dimidrol ham xuddi shunaqa. Ular prosta ularni o'sha lanch qiladigan odamni shalpaytirib tashlaydigan xususiyatlari bor. Bu unaqa emas. Bemalol ichsanglar bo'laveradi. Vitamin B6-chi. Vitamin B6 endi bu sizni asab tizimingizni himoya qiladi. Ortiqcha vahmalar mana bezovtalik, vasvas holatlaringizni ham pasaytirib beradigan narsalar. Melatonin bundan tashqari sizni immunitetingizni yaxshilab, erta qarshi xususiyatini oldini oladi. Nimaga deyilgan paytda siz qancha yaxshi uxlasangiz, organizm uxlagan paytingizda sizni tozalash degan funksiyasini o'zi ochadi. Qarang, sizni tozalashni boshlaydi. Qancha uyqu kam bo'ladigan bo'lsa, organizm o'zini o'zi tozalab ulgurmaydi ertalabga. Mana men har safar buni men to'yxonada ishlaydigan ofitsiantlarga tenglashtiraman. U bechoralar ham mana ketinglar deyolmaydi, tepanglarda turadi, yig'ishtirishni boshlaydi. Lekin qolib ketgandan keyin bechoralar ertalabga lanch bo'lib, shunaqa og'ir bo'lishadi. Chunki keyingi smenaga yana tayyorlanish kerak. Kechqurun mana sizni bekorga men har safar aytaman, soat 1 bilan 3 orasida uyqungiz buzilib ketyaptimi? Bu jigar bilan o't qopini muammosi hisoblanadi. Chunki mana shu detoks, tozalanish jarayoni sizni uyg'otishga majbur bo'ladi, uyg'onib ketishga majbur bo'ladi. Bemalol bu narsani bir kunda bir mahal uxlashdan 1 soat, eng kamida 30 minut oldin ichish kerak bo'ladi. Buni ichganingizdan keyin ham endi uxlab qolaman deb laqqani qilib telefon, televizor, gadjetlarni o'tiravermang. Chunki quyosh nuri, umuman svet tushdimi? Telefon ekranidagi svetlar tushdimi? Mana shu birinchi o'rinda melatonin ishlab chiqarishni bloklab qo'yadi. O'shaning uchun o'zi umuman olimlar aytiladiki, qorong'u xonada uxlanglar deb gapiriladi. Qorong'u xonada uxlash tavsiya qilinadi. Mayli, ja bo'lmasa, hali ketgandagi svetsilnik bir chetdan nomiga tushib turishi mumkin. Hatto yorug' xonada yotish tavsiya qilinmaydi. Bu o'zi mana o'sha kechga borib ishlab chiqarish kuchayadigan, odamni uyquga tayyorlaydigan bir Allohning inoyati hisoblanadi o'zi melatonin ham. Mana organizm shunaqangi zo'r ishlab o'ylab topilganki, Alloh tomonidan hamma narsa o'zi ishlab boraveradi. U faqatgina u siz bilan biz buzib qo'yamiz bu narsalar. Lekin mana uyqusizlik deydi va hokazo beriladi. 1 oy muddatda ichishingiz mumkin. Buni doimiy ichib yurishga tavsiya qilinmaydi. 1 oy o'zida ichsangizgina mana shu narsa o'zi yetadi sizga. Tushundikmi? Bir kunda bir mahal. Homiladorlarga, emzoriylarga bermaymiz bu narsani. 14 yoshdan tepasiga beriladi. Chunki 14 yoshgacha o'zi bolalarning uyqusi joyida bo'ladi. Ular bitta uxlab tursa, svejiy bo'lib qolaveradi. Yoninglarda olib yuringlar mana poyezdkalarga borgan paytda ham uxlamayapman deysizmi? Mana mashinadan bitta ichib oladigan bo'lsangiz, juda ham yaxshi. Siz o'sha akklimatizatsiya deydi, bitta ertaga mana Toshkentdan Xitoyga moslasha olmasdan o'sha ham uyqungizni yaxshilab beradigan.
Faqat buni ichib olib, ertasi kuni mashina haydash tavsiya qilinmaydi sizga. Yo'lga chiqib ketadigan bo'lsangiz, buni ichib olgandan keyin iloji boricha uzoq yo'lga ketadigan bo'lsangiz, buni ichmaganingiz ma'qul. Chunki baribir bu asabni tinchlantirish hisobiga sal bo'lsa ham reaksiyangizni pasaytirib qo'yish ehtimoli bor. Buni ichgan paytda aroq ichish mumkin emas. Imminda mana bir xilgila uyida ichadigan odamlar bo'lsa, ichuvchi odam uxlamaydi, to'polon qilib bezovta bo'ladigan bo'lsa, uxlatmoqchi bo'lib buni berish shart mumkin emas. Chunki bu aroq bilan qo'shilgan paytda действияsi battar oshib ketadi-da, u qo'pol qilib ketganda uni siz nima deydi? Komaga ham tushirib qo'yishingiz mumkin. Battar u chuqurlashtirib ketadi. O'shaning uchun ichayotgan insonlarga ham tavsiya qilinmaydi. Yoki bo'lmasa o'zi mahsulotga nisbatan allergiyasi bo'ladigan bo'lsa ham, biz bu narsani tavsiya qilmaymiz. Tushundikmi? Olinglar, foydalaninglar. Voy, mana qarimoqchi bo'lmaganlarga mana kim qarshi qoliydi o'zi aytinglarchi mana. Katta bo'lish qolaverasiz, lekin qarshi qoladi. To'g'rimi yo'qmi? Katta bo'lish qolamiz. MMM. Bu shunaqangi yaxshi narsa. Bu qaysi ma'noda yaxshiki, birinchi o'rinda bu sizdagi mana shu DNKlaringizni himoya qilishni boshlaydi. Qarish prosessingizni sekinlashtirishni boshlaydi. Energiya kerakmi, olib iching mana. Ertalab ichib oladigan bo'lsangiz, bu o'zi kam qolgan, hozir mana. Judayam kam qolgan. NAD plus deydi, NAD. Bundan tashqari mana shu mononukleotid, nikotinamid mononukleotid deydi. Bu mitoxondriyalarda energiya ishlab chiqarishini yaxshilab beradigan narsalardan. Bu kapelnitsa ko'rinishida ham bo'lishi mumkin, har xil ukol ko'rinishida ham bo'lishi mumkin. Mana bu kapsula ko'rinishida bemalol iste'mol qilsangiz bo'ladi. Tetiklik beradi, sizga yurak ishini yaxshilaydi, organizmga kuch-quvvat beradi, erta qarishni sekinlashtirib beradi. Bu sizni hattoki DNK darajasida ta'sir ko'rsatadigan mahsulotlardan. Buni ichib borish jarayonida teri, ko'z, umuman miya, hamma tomonlama organizm sizda yosharish effekti boshlanadi bu. Eng kamida 3 oyga tavsiya qilinadi. Shunaqangi zo'r narsa. Charchamayman deydigan bo'lsangiz ichib oling mana. Umra, hajga ketayotgan paytingizda ham olsangiz bo'ladi. Sayohatlarga ketayotgan paytingizda ham gostinitsalarga kirib shalpayib yotib olavermaysizlar mana. Bemalol. Erta mana bahor keldi. Dala-dashtda ishingiz ko'p bo'ladigan bo'lsa ham mashinadan bitta ichib oling. Doimiy ravishda agar sizda mana piyoda yurishga to'g'ri keladigan bo'lsa ham ichib yursangiz bo'laveradigan narsalardan. Shunaqangi kuchli narsa. Buni ichib ko'rganda bilasizlar sizlar. İchgan paytda bidir-bidir sayraysiz, juda zo'r g'oyalar kelishni boshlaydi. O'zingiz ham tinimsiz harakatda bo'lib qolasiz. O'sha tomonlama effekti shunaqa yaxshi narsa. Kunduzliga ko'proq tavsiya qilinadi, chunki kechki ichgan paytda bu organizmni tonusini oshirib yuboradigan bo'lsa, sizda uyqu qochish holatlari bo'lib qolishi ham mumkin. Shuning uchun mana bu narsani yana kimlarga kasallikdan keyin mana reabilitatsiya davrida tez o'ziga kela olmayotgan, hali ham holsizlik, charchoq bezovta qilayotgan insonlarga operatsiyalardan keyin hech qanaqangi qon ketmayotgan bo'lsa albatta, operatsiyalardan keyin o'ziga kela olmayotgan insonlarga tavsiya qilsangiz bo'laveradi. Stressdan chiqa olmayotgan insonlarga ham bersanglar bo'laveradi bu narsani. Shunaqangi yaxshi borgan sari kollektivga, jamoaga yoki o'sha oilani bag'riga qaytishga yordam beradigan ajoyib erta qarish sekinlashtiradigan NMN mahsulotlar. Buni juda ham yaxshi taniysizlar mana. Mitoxondriya nima? Bu mitoxondriya sizni hujayrangiz ichidagi atom elektr stansiyasi. Tushunasizmi mana? Atom elektr stansiyasi nima qiladi? Energiya ishlab chiqaradi. Agar sizda energiyangiz past bo'ladigan bo'lsa, to'yga ham bormaysiz, parkka ham bormaysiz, morojnega ham bormaysiz. Mana ichingizda shunaqangi odamlar bor. Yur desa, bormayman. Ertaga klient kelib turibdi, telefon ko'radi, gaplashmayman. Ko'ryapsiz nimaga? Sizni mamtiz chatoq. Bularni ichib oladigan bo'lsangiz, hech qanaqangi bo'lmaydi. Xo'p bo'ladi. O'zingiz bilmasdan o'zingiz bilib ishingizni qilib yuradigan bo'lib qolasiz. Sizga birov ish topib berishi ham shart emas, birov sizga ish buyurishi ham shart emas. O'shaning uchun maqsadi yo'q, lanch, bitta ish eplolmaydigan yoki bo'lmasa ish buyursangiz sizga naborot maslahat beraveradigan, qayerdagi qiyshuv maslahatlarni beradigan maqsadsiz insonlarga beringlar. 6 yulduzli direktor bo'lmoqchimisiz? Mashina iching. O'zingizdan o'zingiz pitillab regionlarga chiqib ketib qolasiz. Balo bormi ofisda sizga? Turing, ishingizni qiling. 6 yulduz bo'lmoqchi bo'lganlarga mana men mashina tavsiya qilgan bo'lardim o'rtoq. Ichinglar. O'shaning uchun men o'zim ham buni olib oldim. Xudo xolasa Ramazon oyi tugashi bilan Xudo o'zi kuch-quvvat beradi. Mashinani sabab qilib menga
Ko'rasizlar, xudo xohlasa zo'r ishlar qilishni boshlaymiz sizlar bilan birgalikda. Mahsulotlarni hammasi bir-biridan ajoyib, to'xtamaslik kerak. Shuning uchun ras siz mana bitta narsa harakat qilmoqchimisiz, ko'pchilik holaydi, mana shu ichsang-da, mazza qilsang, ichsang-da, kuch bersa, zo'r bo'lsa, to'xtamasang-da, ana sizga oling. Nima qilmoqchisiz mana? Olib ichish kerak. Ichgan paytda o'zi sizda g'oyalar kelishni boshlaydi. O'shaning uchun men har safar aytamanki, bularning ichida hazilakam narsalar emas bular. Bular ichgan paytda sizni o'sha kofermentlaringizni, vitaminlaringizni hamma narsani tezlashtiradi, sizni maqsad sari yo'naltirishni boshlaydi. Faqatgina bu kuchlarni to'g'ri yo'naltirishni bilsangizgina bo'ldi. Psixologiyangiz ham joyiga kelib qoladi, kuch-quvvatingiz ham joyiga kelib qoladi. Hech qanaqangi psixologik trenerlarga ham borishingiz shart emas sizda. Maqsadingiz aniq bo'lsa bo'ldi. Harakat qilasiz, ishingizni qilasiz. Erta qari sekinlashtiradi. Asta sekinlik bilan ichib boraveradigan bo'lsangiz, tengdoshlaringizdan farqingiz ham bo'lishni boshlaydi. Shuning uchun qarimayman degan insonlarga mana sizga yosharib yurmoqchimisiz? Xotirangizni, gap so'zingiz ham joyida bo'lishini xohlaysizmi? Oyoq qo'lingiz qaltiramasdan osh-ovqatingizni yeb, hojatingizga o'zingiz borib kelib yurmoqchimisiz? Mana sizga imенно mana shu NMN kapsulalarni men sizga tavsiya qilgan bo'lardim. Mana shu narsalar, hurmatli o'rtoqlar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan narsalarimiz. Bugun xudo xolasa soat 10:30da bosh ofisda ustozimiz Dilfuza Dalabayeva bilan birgalikda biz ochiq ommaviy taqdimot tashkillashtirganmiz mahsulotlar bo'yicha. Agarda kim borish istagi bo'ladigan bo'lsa, bemalol boringlar. Biletlarimiz bor. Bilet narxi 50 ming so'm, ajoyib lotereyalar o'ynaladi. Takliflarni olib borsanglar ham bo'ladi. Jonli ko'rishmoqchi bo'lgan insonlar bilan xudo xolasa o'sha yerda ko'rishimiz ham mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Meni sabr bilan chiroyli bo'lib eshitganinglarga ming marta rahmat. Gruppamizda hozir mana 1334 ta inson turibdi. Hammasidan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Vaqtinglarga rozi bo'linglar. Charchamanglar. Rahmat hammaga. Efirda ko'rishguncha har yakshanba soat 7da sizlarni kutib qolamiz.